Vahobjonov Bobur Ahmadjon o'g'li 1991-yil 22-aprelda Namangan viloyati Uychi tumanida tavallud topgan. Uning san'atga bo'lgan qiziqishi yoshligidan shakllanib bordi. 2010-yilda Namangan shahridagi san'at kollejini tamomlagan Bobur Vahobjonov o'z bilim va ijodiy izlanishlarini yanada rivojlantirish maqsadida Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn institutida tahsil oldi. 2013-2017 yillarda mazkur institutning dastgohli rang tasvir yo'nalishida bakalavr bosqichida, 2017-2019 yillarda esa shu yo'nalish bo'yicha magistratura bosqichida ta'lim oldi. San'at haqiqatni aytish uchun aytilgan yolg'ondir degan edi Pablo Picasso. Balki san'atning siri ham shundadir. Sizningcha rassom haqiqatni chizadimi yoki inson haqiqatni asarda o'zi topadimi? Bir qancha savollarga javob olish uchun biz jamoamiz bilan rassom ustaxonasiga keldik. Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik dizayn institutining dastgohli rang tasvir o'qituvchisi yosh rassom Bobur Vahobjonov bilan suhbat qilamiz. Bobur, sizni asarlaringiz ko'proq modern san'ati yo'nalishi bo'yicha ijod qilasiz. Modern san'ati o'zi reallikdan qochishmi yoki uning ichki bir chuqur ifodasimi? O'ylaymanki, modern san'atda rassomga ko'proq erkinlik beradi. Ya'ni asarda fikrlar jamlanuvi ko'proq erkin harakatlanadi. Ya'ni reallikdan rassom uydagi, ya'ni ichidagi bo'layotgan jarayonlarni ko'proq yoritib berish ehtimoli ko'proq bo'ladi rassom. Qanaqa qilib siz aynan modern san'atiga qiziqib qolgansiz? Ko'pincha rassomlar realistik yo'nalishda ijod qiladi, lekin sizda asarlaringiz falsafiy hamda psixologik yo'nalishi bo'yicha ko'proq odamlarni o'ylantiradigan asarlar yaratar ekansizda. O'ylaymanki, asarlarim ko'pi o'zimni bolalikdagi va hozirgi bo'layotgan kechirmalar bilan bog'liq bo'ladi. Rassom tabiatdan ko'chirish emas. O'ylaymanki, rassom tabiatda o'zini fikrini ifodalash kerak, ya'ni o'zini qarashini, tabiatga qarab o'zini qarashini o'z asarida chizsa, menimcha ko'proq odamlarga ta'sirli bo'ladi. Modern san'atda ko'pincha obraz emas, balki jarayon muhim hisoblanadi. Sizningcha san'at asari u natijami yoki fikrlash jarayonining izimi? O'ylaymanki, modern san'atda ko'proq fikrlash jarayoni izimi bo'ladi. Chunki rassom ko'p jihada asarni to'la to'kis yoritib berishga majbur emas. Ya'ni tomoshabinga qanday savol qoldirgani ma'qul deyman-da. Tasviriy san'atda, ya'ni akademik yo'nalishda ko'proq hamma narsa qo'yilganidek, ya'ni yechimlari bilan, asarlar ko'rinadi, ranglar bilan yoritib beriladi. Modern san'atda ko'proq ranglarning mutanosiblik, ya'ni bir monoxronlik holatda ba'zi paytda ranglar bilan yoritib berishi tomoshabinni o'ziga jalb qiladi va qandaydir savol uyg'onadi. Sizga qanday asar qanchalik mavhum bo'lsa, siz shunchalik qiziqasiz-da. Ya'ni bu yechimi nima ekan? Meni fikrim ham shunda. Sizda asarlaringiz tushunmagan tomoshabinlar ham bo'lganmi? Albatta bo'lgan. Ko'p savollar berishadi. Asarlarga aslini olganda nom bergim kelmaydi, lekin ko'rgazmadan majbur so'rashadi. Noma'lum deb nom bersam yaxshi, ko'proq tomoshabinni jalb qiladi. Ya'ni bu noma'lumlik ortida nima bor deb. Asar nomini yoritib berganimdan keyin o'zi yechimi 50-60% asarning yechimini o'zim ko'rsatgan bo'laman-da. Bu yaxshi natija emas, o'ylayman. Ba'zi asarlaringiz tushunarli emas, ammo ta'sirli. Siz bularni qanday izohlaysiz? Avvalambor rassom chizayotgan jarayonda ichki kechirmalari o'zidan o'tish kerak, ya'ni asarga mehr berish kerak. Jarayonda ko'p narsalar bor, texnik ish bo'lmaydi bu yoqda. Qachonki asar texnik holatda ishlasangiz, ya'ni zakaz asosida ishlangan asarlar u odamni ta'sirlantirmaydi va jalb qilmaydi. Bu badiiy asarda bo'lsa, odamga avvalambor o'zingiz ham ta'sirlanishingiz kerak asardan. Boshqa tomoshabinlar keyin ta'sirlanadi. Misol, xonandalar ham aytgan qo'shig'idan o'zi birinchi zavqlanish kerak. Bizda ham xuddi shu narsa.
Siz nimalardan ko'proq ta'sirlanasiz? Mana shunday falsafiy asarlar yaratishdan oldin siz nimadir o'qiysizmi? Masalan, Fariddin Attorning qissalarini o'qiysizmi yoki Rumiyni bir asarlarini o'qiysizmi? Nimadan bunday falsafiy asarlar yaratiladi? Men asosan bolalik kechirmalarim bo'lib o'tgan bu yoqda asarlarimda to'g'ri U o'zizni bolalik bolalik kechirmalarim bo'ladi. Bu yoqda seriyali ishlarimga nazar solsangiz, ko'p asarlarimda ya'ni diptix, triptix va seriyali asarlar qilganman. Ularning nomi nima seriyali asarlar? Seriyali asarlar unutilmas saharlar bor. Mana siz aytgandek, Ilhaq seriyasi bor. Jumboq seriyam bor yana. Qopqon va asarlar ko'p. Hammasi shu bolaligim. Asosan bolaligingizda kechilmalar. Kechilmalarimiz. Ha, shunday. Badiiy asarlar ham o'qib turasizmi? Badiiy asarlarni o'qib turaman, albatta. Kimlarni o'qigansiz? Panjganchi o'qiyman, ya'ni Alisher Navoiyni, shu Hamza asarini o'qiganman xullas. Mana masalan, qaytib bo'lmas saharlar deb nomlangan kartinangizda qandaydir bir sukut tasvirlanganda, siz o'zingiz mana shu asaringizni izohlab bersangizchi tomoshabinlarga. Bu avvalambor bu asarim 10lik asardan iborat, ya'ni 10 ta kartina o'z ichiga oladi. Shuning seriya. Ha, seriyali asar. Buni orasidan endi bitta asar yoritib beradigan bo'lsak, mana bola cho'pon oldida turgan bola asarini yoritgan bo'lsak, ya'ni bunda cho'pon orqasida turibdi, go'yoki cho'ponni qush ko'tarayotgandek bo'ladi. Unday emas, asarda otasi o'tgan bolani tasvirlanyapti bu yoqda. Otasi ya'ni bizga noaniq qayerga safar ketgan yoki oila tashvishi bilan ketgan. O'sha ruhi quvvatlab turibdi. Ya'ni o'sha bu yoqda portretlar yoki qo'llar, a'zolar yo'q. Cho'ponni o'zi bilan odam siluet turibdi xullas. O'shani tasvirlashga harakat qilganman asosan. Bola qo'lida tortayotgan ip bo'lsa, u yoqda mana bu noaniq ko'rsatilgan. Qo'lini harakati bilan shu narsani ifodalaganman. Bu asarda endi hayot bir izm ketadi. Go'yoki hammamiz bir qilich ustida turgandek hayotimiz shunday kechinib bo'ladi. Bu asarda shuni asosan shu narsani tasvirlashga harakat qilganman. Yaxshi. Qolganlari ham bor. Agar hammasini jamlab, endi kelgusidagi ko'rgazmalarni ko'rasizlar, xudo xolasa, hammasini jamlangandan keyin umumiy tushuncha paydo bo'ladi, tomoshabin uchun. Agar asarlaringizni bir tushuncha bilan ifodalash kerak bo'lsa, u erkinlik, cheksizlik yoki xotira bo'larmidi? Meni o'ylashim bo'yicha asarlarim xotira bo'lgan ma'qul. Xotira. Nima uchun aynan xotira? O'zim asosan xotiramga tayanib asarlar ishlaganim uchun menimcha shu fikr ma'qul bo'ldi deb o'ylayman. Hali siz yoshsiz, qanaqa xotiralar bo'lishi mumkin? Har bir inson hayotga kelgandan keyin o'ylaymanki, bir maqsad bilan keladi. Bor qaysidir odamlar qanaqadir shunchaki yashab, kunni o'tkazsa bo'ldi deydi, lekin o'ylaymanki, inson o'zidan yaxshi bir jihatlari bilan xotira qoldirgani yaxshi. Yaxshilik, yaxshi xotiralar. Asarlar ham insonga ijobiy ta'sir qilish kerak-da. Rassomga aytgan. Salbiy ta'sir qiladigan rassomlar bor, ya'ni dadaistik yo'nalishda, современный modernist yo'nalishda ishlayotgan rassomlar bor, ya'ni odamni jilovidan chiqaradigan. Uni ko'rganda qanaqadir qahr, g'azab uyg'onadi odamda. Rassom atayindan shu holatdagi asarlarni yaratadigan rassomlar bor-da. Men fikrim bo'yicha odam asar tomosha qilganda undan ma'naviy ozoq olish kerak. Salbiy emas. Agar tushunmasa-chi? Tushunmasa, faqat asarlar go'zalligi tomonidan bo'lsa ham ma'naviy ozoq olish kerak, ya'ni ranglar go'zalligi, shakl go'zalligi. Siz shu jarayonda asarlaringizni go'zallik uchun yaratasizmi yoki insonlarni fikrlash uchunmi? Keling, ikkovini ham qo'shib qolaylik, yaxshisi. Go'zallik uchun ham, ma'naviy oziq olish uchun ham, tushuncha yaratish uchun. Bobur ushbu asarlaringiz psixologik va falsafiy metafora sifatida o'qiladi. Sizningcha, siz uchun bu kartinalar qanday ramziy ma'noni anglatadi? Ya'ni rassom har bir asarida oltin nuqta degan qismi bo'ladi. Oltin nuqta, ya'ni zolotое sечение deydi. O'sha nuqta orqali asarga kirib boradi. Asarga e'tibor bersangiz, mana bu qo'lida gul turibdi, ya'ni bu asarda ham gul turibdi, bu asarda ham qo'lda so'lagan gul turibdi, xullas. Bu shu orqali o'qiladi, ya'ni bu asar 3 likdan iborat bo'lsa, har bir inson yoshlikda mana
yoshlikda o'zi sevgan narsasi bo'ladi, sevgan insoni, sevgan buyumni yoki sevgan ardoqlaydigan narsada. Mana ardoqlayapti bu, har bir shamoldan, har bir kelayotgan balo ofatlardan o'zi gulni asrayapti. O'sha gulni hidlab mana hayotini kechiryapti bu asarda. Hayotini so'ngiga kelganda gul so'lib qoldi, ya'ni o'sha buyumi oxirladi, nihoyasiga yetdi. Hayotda davomiylikni ko'rsatib berishga harakat qilganman. Davomiylik jarayonida har bir yaxshi ko'rgan insonimiz, o'zimiz sevgan narsalar hamma vaqt biz bilan birga bo'lmaydi. O'sha narsalarni asarda yoritib berishga harakat qilganman. Menimcha uddaladimmi bilmadim. Endi tomoshabin. Judayam ta'sirli yaratgan ekansiz. Har kimni ham xayoliga kelmaydigan falsafiy fikrlar, g'oyalar bor ekan. Rahmat, keyingi savolga o'tamiz. Turli xil yo'nalishdagi izlanishlar to'g'risidagi fikringiz qanday? Tasviriy san'atni ichida gapiradigan bo'lsam agar, har xil oqimlar, mana misol modernistik alohida bir oqim bo'lsa, ya'ni satiralizm alohida oqim bor edi, ya'ni realistik alohida oqim, xullas, ya'ni oqimlar juda ham ko'p bu borada, xullas har xil oqimlarda rassom ijod qiladi, lekin fikrlar hammasi bir jamlikka olib keladi baribir. Asarni qanaqa ko'rinish bo'lishidan qat'iy nazar, xoh abstraksiya, xoh avangard, xoh impressionist, xoh akademiyskiy bo'lsin, baribir ma'no jihatdan bir-biriga o'xshab ketadi. Ya'ni rasm yechimlar, umumiy asarlarda baribir san'atda baribir o'zining qurilishi bor. Shakllar mutanosib bo'lishi mumkin, bir-biriga qarama-qarshi. Ya'ni akademik asar bilan avangard yoki abstraksiyani shakllari bir-biriga to'g'ri kelmaydi. Lekin rassom fikri baribir bir-biriga o'xshash chiqadi oxirida. O'ylashimcha, endi aynan shu savolingizga shu gapni aytaman xolosdan, chunki nimagaki boshqa rassom ko'radi buni, boshqa tomoshabin ko'radi, chunki abstraksiya, avangard ichida yuradigan rassomlar bor, bular har bittasini o'zining fikri bo'ladi baribir. Men ular nomidan hozir fikr bildira olmayman. Yo, o'zingizning fikringiz. O'zimning fikrim ijobiy bo'ldi, xolos.